alaykum azizler, e'tiboringizda siz nima deysiz talk show'sa? Assalomu alaykum, barchangizga xayrli kech tilaymiz. Bugun biz barcha uchun qiziqarli va dolzarb bo'lgan mavzulardan biriga to'xtalmoqchimiz. Mavzu nomini e'lon qiladigan bo'lsak, o'quvchiga telefon nima uchun kerak? Telefon biz uchun allaqachon zaruratga aylanib ulgurgan. Aynan bugungi ko'rsatuvimiz orqali telefon tutmanglar deb ko'rsatuvni olib borish niyatimiz umuman yo'q. Aksincha, aynan bugungi ko'rsatuvimizda maktab o'quvchilariga telefon kerakmi degan savollarga javob izlaymiz. Va bu mavzuga to'xtalishimizga yetarlicha asoslarimiz bor. Hozir kunda ko'pchilik ota-onalar farzandlarining telefonga bog'lanib qolganidan shikoyat qilishmoqda. Ayni damda bizda xuddi shunday murojaat bor, demak, eshitamiz. Assalomu alaykum. Yoshim 60 da, pensiyadaman. Uyda 3 navaramga ko'z-quloq bo'lib o'tiribman. O'g'lim va kelinim kun bo'yi ishda. 12 yosh qiz navaramni qo'lidan telefon tushmaydi. Ota-onasi maktabdan kelayotganini, ketayotganini bilib turamiz deb o'berishgan. Nima keragi bor o'quvchiga telefonni? Men uydaman. O'zim keldi-ketisidan xabardor bo'lib turaman desam ham baribir o'berishdi. Tuppa-tuzuk navaram telefon olib o'zgarib qoldi. Ish qilsa ham ko'zi telefonda. Dars qilsa ham telefonga termulaveradi. Yarim kechasi ham o'sha matahini titkilab o'tiradi. Zireniyasi pasayib, mana endi achki taqishni ham boshladi. Shu telefondan hammasi desam, kelinim, hozir hammaning zireniyasi past. Keyin bu irsi, mana o'g'lingiz ham achki taqyapti-ku deb aybni o'zimizga to'ngab qo'ydi. Nima deb o'ylaysizlar? Telefon maktab o'quvchisiga chindan kerakmi yoki men ortiqcha vahima qilyapmanmi? Mana ovozli murojaatni ham eshitdik. Ekspertlarimizga ham assalomu alaykum deymiz va muhokamalarga kirishsak bo'ladi. Maktab o'quvchisiga telefon qay darajada zarur? Marhamat Abdujabbor aka. Assalomu alaykum. Achilov Abdujabbor Abdurahimovichman, Yunusobod tuman kengash deputati ham huquqshunosman o'zim. Men aytmoqchi bo'lgan narsa borki, hozir mana shu yerda o'tirganlarning barchasi bu narsani guvohi bo'lgan. Hozir bolalar chaqaloqligidan tug'ilishi bilan qo'liga shu smartfon tutqizib qo'yishyapti. Shu o'zligisi qaramasligi uchun. Chunki u ota-onasi o'zining qo'lida smartfon turibdi. Bola bilan shug'ullanishi yo'q, sal yig'lashi bilan qo'liga tutqizib qo'yishyapti. Shu bilan shu narsa bilan katta bo'yapti bola. Bu kasallikka aylanib qoldi. O'z so'zi bilan telefon degani nima degan? Telefon bu faqat gaplashish uchun mo'ljallangan narsa. Bu faqatgina gaplashish, muloqotda bo'lish uchun. Men hozir o'zim fikrimni aytmoqchimanki, kimmida kim uyda bolasi agar telefonga bog'langan bo'lsa, ota-onasi o'zi aybdor. Ota-onasi o'zi kichkinaligidan 2-3 yo 1 yoshligidan hattoki tutqizib qo'yadi. Lekin bolalarga, farzandlarimizga telefon kerak, smartfon emas faqat. Faqat gaplashish uchun kichkina, men o'zim bu kichkina 12 yashar o'g'limga ham faqat muloqot uchun kichkina telefon berganman. Sababi smartfonda faqat ular gaplashmaydi, ular faqatgina ichidagi o'yinlari, ichidagi ma'lumotlar, ichidagi o'sha TikTok deydimi, boshqa deydimi bir shu narsa bilan ular band bo'lib qoldi. Bundan tashqari shu smartfon chiqdi, kitob o'qish kamayib ketdi. Umuman farzandlarimiz orasida, yoshlarimiz orasida kitob o'qish yo'q bo'lib ketdi. Ilgari misol uchun mani onam shuna qilardilarki, bizi 3-4 farzand bo'lganmiz yoshligimizda. Kim ko'p kitob o'qisa, rag'batlantirardilar. Shunaqa narsa bor edi bizda. Talashib tortishib, men akamdan ko'proq kitob o'qiyman derdim. Opacham ko'proq kitob o'qiydi, mana mana shunaqa narsa bo'lardi. Hozir kim uyda kitob o'qilyapti? Demak, telefon chalg'itayapti deb telefon bu telefon deb bo'lmaydi bu narsani. Telefonni gaplash bizda internet. Internet o'sha ichidagi ma'lumot, o'sha smartfonlar. Smartfonlardan ular olib qo'yish kerak bolalarga. Maktablarda ham shu narsa faqatgina butun ongi, butun ruhiyati shu bilan shu narsaga bog'liq bo'ladi. Mana psixologlarimiz ham tasdiqlaydi, insonni bog'lab boshqarib turgan narsa miya bo'ladi. Ruhiyat bo'ladi. Ruhiyat qanday bo'lsa shunaqa yurish-turishi ham, turmush tarzi ham, pul topishi ham, boshqasi ham hamma narsamiz ruhiyatga bog'liq. Lekin shu smartfon hammani chalg'itib qo'yibdi. Vaqtimizni olib qo'yibdi mana shu narsa. To'g'risi de, mana mana shu yerda o'tirganlarga agar yo'qsa, men hammasini tasdiqlab beraman.
telefon tushmaydi qo'lidan misol uchun. O'zimiz shunaqa namuna bo'lamiz farzandlarimizga. O'zimiz namuna bo'lamiz. Bizani ko'rib ular qo'ldan telefon tushmayapti. Shuning uchun meni aytmoqchi bo'lganim shu, buvisiga telefon bo'lish kerak faqatgina muloqot uchun. Smartfon degan narsani 12 yashar bola ertaga 2 yildan keyin perexodnoy nima deydi uni? O'smirlik davri. O'smirlik davrida juda qiynalib qolishadi. Chunki hamma yaxshi narsa ham, yomon narsa ham smartfonda bo'ladi. Abjabor aka fikrlar uchun tashakkur deymiz. Azizlar, biz jonli efirdamiz. Ayni daqiqalarda esa bizda qisqa reklama. Demak, aziz yurtdoshlar, sifatli reklamani tomosha qildik. Ana endi mavzu borasida siz nima deysiz, talk show'imizni o'z yo'nalishida davom ettiramiz. Bugungi mavzuimiz o'quvchilarga telefon nima uchun kerak deya nomlangan. Boburxo'ja avvallari maktabda o'sha maktab o'quvchilarining telefonlari yig'ib olinardi va darsdan so'ng qaytarib berilardi. Lekin hozirgi kunda bu anana, bu odat o'zgargan. Adashmasam, hozirda ularga telefondan foydalanishga ruxsat beriladi. To'g'rimi? Maktabdan kelgan o'qituvchilarimiz bor. Bu savolga qanday izoh berishadi? Hozirgi paytda men Akmirzayeva Dilfuza o'qituvchiman. Hozirgi paytda maktabda telefonlar yig'ib olishmaydi. Lekin ders vaqtida foydalanishga ruxsat berilmaydi. Uni o'sha fan o'qituvchisi, sinf rahbari nazorat qilib turadi. Darsdan keyin ota-onasi bilan muloqot qilishga, keyin agar nimanidir tayyorlamoqchi bo'lsa, ichidan kerakli narsalarni foydalanishi mumkin. Dilfuza opa, mana hozir yuristimiz aytib o'tdilar, 12 yoshli farzandlarda oddiy knopkali telefon borligini. Aynan maktabda bitta sinfda o'qiyotgan o'quvchilardan necha foizi knopkali telefon, necha foizi smartfon? Endi buni aniq aytib bera olmayman, lekin ko'proq smartfon. Knopkali telefon kam. Hamma hozir qo'lida smartfon olib yurishibdi. Knopkali telefonlar kam. Darsdan ular o'sha telefonga chalg'imaslikka rioya qilishadimi yoki darsda ham telefondan foydalanishadimi? Yo'q, darsda telefonga rioya nima qilmaydi? Ular chegaradan chiqmay, o'chirib qo'yishadi. Tanaffusga chiqqanda kerakli narsa bo'lsa, topib olishadi. Keyin ota-onasi ham o'sha dars vaqtida telefon qilmaslikka maktab ma'muriyati ogohlantirgan ularni. Agar telefonni olib qo'ysa, dars vaqtida bola o'sha telefondan foydalansa, telefonni olib qo'ysa, ota-onasini chaqirib, hozirgi kunda shunaqa jarimalar e'lon qilingan. Yana choralar ko'riladi. Ustozlarimiz bor, Saodatxon hamda Nozimaxon, marhamat, sizlarni ham bugungi mavzu borasidagi fikrlaringizga quloq tutamiz. Assalomu alaykum. 87-maktabdan Abdurahmonova Saodat. Hozirgi qo'yilayotgan bu dolzarb muammo bizda shu zamonaviy hayot tarzimizga kirib kelgan smartfon, turli xil gadjetlar orqali bo'lmoqda. Dunyo bo'ylab bizda shu aqliy rivojlanishning orqada qolishi, nutq kamchiligiga ega bo'layotgan bolalarimiz, keyin bundan tashqari turli xil kasalliklarni, shu ko'z kasalliklarini kelib chiqishiga asosiy shu narsa sabab bo'lmoqda. Endi hozir smartfon yoki shu telefon bolalar uchun kerakmi deganda, ko'pchilik ota-onalar yo'q degan fikr bildiramiz albatta, lekin buni o'rnini to'ldiradigan narsa bor. To'ldirish bu kompensatsiya deyiladi. Bunda bizni nima orqali to'ldirishimiz mumkin? Ko'pchilik ota-onalar shu bolalarimizni tinchligini o'ylab, u qo'lligiga shu telefonlarini berib qo'yishadi. Lekin agar o'zimiz shu bolalarimiz bilan ozgina o'zim vaqtimizni birga o'tkazsak yoki turli xil to'garakligi jalb qilsak, mashg'ulotligi jalb qilsak, menimcha bolalarimizni shu yaxshi tomonga o'zgartirgan bo'lsa kerak. Aynan bizning siz nima deysiz, talk show'imizni 7 yoshdan 70 yoshgacha tomosha qiladigan muxlisiga ega deb bemalol ayta olamiz. Ayni lahzalarda bizni yosh auditoriya vakillari, bolalar ham tomosha qilishayotganligi aniq. Telefondan ko'p foydalanish inson salomatligiga qanday salbiy ta'sir ko'rsatadi degan savol bilan shifokorlarimizga yuzlanamiz. Marhamat, Saodat opa. Telefonni Dilfuza opa, marhamat. Telefonni yosh bolalarga zararlari haqida aytib o'tsangiz. Assalomu alaykum. Men Rixseva Dilfuza, pediatr, shifokor. Bilamizki, bolalar mana shu endi ongi rivojlanayotgan
paytida ongi endi shakllanayotgan yoki fikrlash qobiliyati endi shakllanayotgan paytda ota-onalar mana telefonlarni tutqizib qo'yishyapti. Lekin uni zarar tomonlari nimadan iboratki, shu uni ularning xotirasi pasayadi, fikrlash jarayoni susayadi ularda. Hamda eng kerakligi mana o'zimiz ham yoshligimizda bilamiz, maktabga birinchi qadam qo'ygan kunimizdan boshlab etilardi, kitob 30 santimetr, 20 santimetr uzoqlikda o'qilsin deb. Bu ham bir o'sha oftalmologlar tomonidan tanlangan standartlarga asoslangan holda shu maktablarda shunga rioya qilib ish olardi. Hozirgi paytda mundoq qarasa, telefonni birinchidan shriftlari juda ham mayda, hamda juda ham yaqindan ko'riladi. Bu baribir o'zini asoratini ko'zga beradi. Ko'z nuri tez ketadi. Masalan, bizda hali zapasimiz bor-da. Hozirgi yoshlarda uji zapas tugab boryapti, chunki ular juda ham ko'p nurlanyapti, o'sha mayda shriftlarda o'qishyapti, hamda juda ham ko'p telefon bilan band bo'lishyapti. Bu narsa baribir ko'z o'sha sohasiga albatta o'zini ta'sirini bermay qolmaydi. Ayniqsa asabiylashish bolalarda juda ham hozirgi paytda dolzarb mavzu bo'lib qolgan, chunki ular o'sha qo'rqinchli filmlarni ko'rishyapti, har xil TikToklarni ota-onalar kelishadi-da, o'sha kechalari baqirib chiqyapti, yig'lab chiqyapti. To есть mana shu nevrologik status tomonlaridan ham o'zgarishlar juda ham katta. O'shaning uchun hurmatli ota-onalar, bu yerda o'zi juda ham ko'p gapirishni hojati ham yo'q-da, bu yerda asosiy gap, asosiy mavzu ota-onalarga qaratilgan. Nimaga? Telefonni berdinglarmi farzandingizga? Albatta, uni nazoratini olib borishingiz kerak. Hamda telefon madaniyatini o'rgatib borish kerak. Yoki bo'lmasa mana o'qituvchilar ham balkim qo'shilishadi. 2 yoshdan 5 yoshgacha ham mana qo'liga telefon tutqizib qo'ygan ota-onalar bor. Telefon qachon tutqizilish kerak? Qachonki bolada ong rivojlanyaptimi, fikrlash shakl aniq rivojlanyaptimi? Ana o'shani bilib tushungandan keyingina bu narsa 15 yoshlarga boradi. Ana o'shandagina tugmachali telefonni bersak bo'ladi, maqsadga muvofiq bo'ladi. I shu qo'yganini mayli o'qituvchilarimizdan eshitdik. Rahmat aytamiz. Lekin yoshlarimiz ana shu tugmali telefonga qanoat qilishadimi? Ularning barcha tengdoshlarida smartfonlar, zamonaviy telefonlar bo'lganda, ular o'sha ota-onasining gapiga ko'rib oddiy tugmali telefonlardan foydalanishga ko'nishar-ki, keling hozir yoshlardan so'raylik. Talabalarimiz. Marhamat. Aynan talabalarga so'z navbatini taqdim etishdan avval hozir shaxsan menga va men kabi sizlarga yig'ilgan yosh katta mehmonlarimizga ham bu qiziq bo'lsa kerak. Agarda yoningizda telefon bo'lsa, kimda tugmachali telefon bor? Sizda. Mana birgina ishtirokchimizda bor. Sizda. Qolgan hammada zamonaviy smartfon telefonlari. Nima sababdan tugmachali telefon tutasiz? Marhamat, mikrofonni olasiz. Assalomu alaykum. Men Sodiqova Azoza, 49-yildim o'quvchisiman. Men tugmachali telefon tutishimga sabab menga smartfon telefonlar kerak emas. Nima sababdan kerak? Agar menga zaruriyat tug'ilsa, buvimnikidan yoki onamnikidan foydalanaman. Ko'pincha vaqtim to'garaklarim bilan dars qilishlar bilan o'tadi. Keyin o'zimning kundalik tartibimga qarasam, men ko'p vaqtimni asosan kitob o'qish va ingliz tiliga qaratganman. Shuning uchun uncha ko'p men ehtiyoj sezmayman. Lekin ko'pchilik ustozlar uyiga vazifani yoki bo'lmasam dars jadvallarini telefondagi sinf gruppasiga tashlab qo'ydim deyishadi. Hozir zamonaviylashgan vaqtda siz u biz istiqomat qilyapmiz va aynan mana shunday vaziyatlarda siz qayerdan kanal topasiz? Avval ta'kidlab o'tganimdek, oyim yoki buvimning telefonlaridan foydalanaman. Undan tashqari biz uchun kundalik.com ilovasi ishga tushirilgan, bu orqali biz jadvallarni ko'ramiz. O'zgarib borayotgan yangiliklarni ko'rsak bo'ladi. Men asosan telefondan shu yo'sinda foydalanaman va undan tashqari til o'rganishga bo'lgan qiziqishim juda ham yuqori. Shuning uchun Yoshlar ishlari agentligi vaziri tomonidan ishlab chiqarilgan Ibrat farzandlari loyihasini kuzatib boraman va o'sha orqali koreys tilida boshlang'ich ko'nikmalarga ega bo'ldim. Ana shu kuzatuvni siz smartfonda amalga oshirasizmi? Onlayn dars, to'g'rimi? Ibrat farzandlar til o'rganish kursi. Demak, shu oyingiz yoki buvingiznikidan foydalanasiz, to'g'rimi? Keling, endi qolgan yoshlarga so'z navbatini taqdim etamiz. Nima sababdan sizlarda smartfon?
Avvalambor hammaga assalomu alaykum. Mutaxassislarning fikrini ham eshitdik, hamma bilan qo'shilaman. Lekin biz talaba sifatida ko'pincha darsga tayyorgarligimiz kompyuter yoki smartfon ustida o'tadi. Masalan, uyga vazifani esimizdan chiqarib qolib qilmagan tarzimizda smartfonni o'zida prezentatsiya qilib tayyorlashga majbur bo'lib qolamiz. Keyin o'sha bilamizki, talabalarda HEMIS kredit modul sistemasi. Ya'ni ayrim vazifalarni ham o'qituvchilar o'sha ta'kidlab o'tganingizdek, gruppalarga va o'sha HEMIS platformasiga joylashadi. Davr talabi deb aytish mumkin-da, smartfon va telefonlarni. Lekin bu bilan anu как злоупотреблять нельзя demoqchiman. Demak, sizni aytishingiz bo'yicha oddiy telefon tutayotgan talaba davr bilan hamnafas yashamayotgan hisoblanadimi? Yo'q, men unaqa fikr bildirmadim. Naoborot, ya'ni oddiy telefon tutadimi yoki boshqacha telefon tutadimi, uni farqi yo'q. Samoy glavni eng asosiysi u o'sha platformaga kirib, o'ziga kerakli bo'lgan fayl deylik yoki dars ta'limini olishi kerak menimcha. Siz o'zingiz bir kunda necha daqiqangiz yoki bo'lsa necha soat vaqtingizni telefonni tomosha qilishga sarflaysiz? Uzog'i bilan eng ko'pi 4-5 soatim telefonda o'tadi. 4-5 soat bir kunda. Chunki bilasizmi, biz talabalarda o'zim jurnalistika sohasida o'qiyman, chunki ko'rishimiz kerak, analiz qilishimiz kerak, ko'rsatuvlarni ko'ramiz va boshqa ishlarimiz telefonda ko'p o'tadi. Nafaqat telefon, ekranga o'z qarash bilan vaqtimiz ko'proq o'tadi bizda. Rahmat. Rahmat aytamiz. Yani bu yoshlarimizda qanday fikrlar bor? O'quvchilarga telefondan foydalanishni cheklash kerakmi? Ularga o'sha smartfonlarni olib berish to'g'rimi yoki xato? Marhamat, kimda qanday fikr bor, yigitlarimiz? Mikrofon uzatib qo'y. Assalomu alaykum. Men Turdibayev Asliddin, talabaman. Telefon zararli odatim bor, foydali odatlari ham bor. Foydali odatlari o'ziga ma'lumot izlaydi internetdan. O'zi telefon deganda internet nazarga keladi. Internet o'zi o'rgimchak to'ri degan ma'noni anglatadi. O'ziga jalb qiladi, tortadi. Misol uchun o'quvchilarga telefonni qanday qilib chegaralashimiz mumkin? O'quvchilarga telefon tutishga ruxsat berish kerakmi yoki yo'qmi? O'quvchilarga maktab o'quvchisiga. Yo'q, menimcha yo'q. Demak, telefonni foydalanmasliklarini tavsiya qilasiz. Rahmat aytamiz. Bu yerda ko'pni ko'rgan ustozimiz, professorimiz o'tiribdilar. Marhamat, xola aka, sizni eshitamiz. Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar, ota-onalar, kasbdoshlar va kelajak avlodimiz. Mana bu uchrashuvdan men benihoyat xursandman. Biz birinchi ko'rsatuvni boshlaganda buvimizni gapini e'tiborga oldik. Buvimiz aytayapti, "Naveram, butunlay men bilan emas, telefon bilan suhbatda bo'layapti" degan fikrlar bo'ldi-da. Haqiqatan ham bu hayot. Bugungi hayotda biz istaymizmi, istamaymizmi, texnologiya kirib kelyapti. Biz qancha taqib qilmaylik, lekin yoshlar e'tibori o'shanda. Shuning uchun ular bu jihatga havasi kuchli. Esimizdan chiqarmaylik, yoshlar taqlidchat. Biz qanchalik taqib qilmaylik, ular shunchalik o'shanga e'tibor havasini kuchaytiradi. Lekin bir narsani esimizdan chiqarmaylik. Hamma narsaning me'yori bor. O'quvchi deganimizda mana bugungi savolga javob berishimiz kerak. Bu demak 7 yoshdan 17-18 yoshgacha bo'lgan kelajak avlodni ko'z oldimizga keltiramiz. Demak, 1 sinfdan boshlab ayni paytda informatika darslari o'tilyapti. Demak, bugungi zamon talabiga javob beradigan holatda yoshlarimiz texnologiyani, aloqa jarayonlarini mukammal o'zlashtirishi kerak. Lekin esimizdan chiqarmaylik, do'stlarim, hamma narsaning me'yori bor. Mana huquqshunosimiz juda ajoyib fikrlarni gapirdilar. Birinchi o'rinda ota-ona mas'ul. Ota-ona butun hayotini farzandiga bag'ishlaydi. Shunday ekan, farzandimizning sog'lom va mukammal inson, komillik darajasiga yetib, jamiyatga kirib kelishi u nafaqat ota-onani, butun yurtni baxti. Shunday ekan, ana shu farzand uchun jonimizni, baxtimizni, hayotimizni safarbar qilar ekanmiz. O'sha insonning kelajagini qanday yo'lga kirib, qanday hayotda o'zini tutishi biz uchun juda ham zarur holat hisoblanadi. Demoqchimanki, bugun telefonning me'yori bor. Masalan, Buxoro viloyatining Qarakul tumanida maxsus maktab bor, matematika maktabi. Bu maktabda shunday o'quvchi kirishi bilan telefonlari yig'ishtirib olinadi. Abedgacha, tushgacha bemalol barcha fanlardan ma'lumotlarni oladi. Abedlar yana kechqurun qo'shimcha o'zlari istagan fanlardan alohida darslarini olib, kechqurun xonaga borishdan oldin yana telefonlarni qaytarib oladilar. Rossiya ta'lim sistemasidan bugun bu jarayon juda keng targ'ib qilinmoqda.
Lekin bizda demokratiya, huquqiy davlatda yashayapmiz. Shunday ekan, biz hech kimni qattiq ta'qib qilmaymiz. Lekin axloq, odob me'yori bor. Men pedagogika fanlar doktori, professorman. Shu nuqtai-nazardan aytmoqchimanki, agar biz 3 soatdan ortiq ko'proq yosh bolaga telefon bersak, elektr zaryadlari bor. Bu zaryadlar mana medik apamiz juda chiroyli qilib aytdilar. Nihoyatda sog'lig'imiz uchun katta zararli. Shunday ekan, me'yorni bilib, kerakli payda foydalansak maqsadga muvofiq. Biz xohlaymizmi, xohlamaymizmi, hayotda bularni taqlidchanligi kuchli. Uzr, men ko'p vaqtni olmadim-mi? Yo'q, gapirmoqchimanki. Demak, dars jarayonida haqiqiy bilimni to ongimizdan muhrlamaguncha biz bilim egasi bo'la olmaymiz. Bu qachon muhrlaymiz? Qachonki biz bevosita faol bo'lsak. O'sha jarayonda telefon bir oyog'im, qo'limiz, bir ko'zimiz telefonda yo bir domlaga degan fikrlar bo'lsa, bu juda ham salbiy holatlarni keltiradi. Ba'zi darsda chalg'itadi o'quvchilarni telefon. Yashang. Shunday ekan, meni taklifim ana shu buning gapiga qo'shilgan holda ota-onalarga aytmoqchimanki, hurmatli ota-ona, farzandingiz kelajagingiz. Lekin shunday ota-onalar borki, eng qimmatli telefonlarni olib berib qo'yibdi. Bolalar orasida havas paydo bo'ladi. Ular etaplarga, guruhlarga bo'linib qoladi. Shunday ekan, hech bir bola o'zini do'stidan kam bo'lishini xohlamaydi. Shuning uchun maktabda emas, uyda ko'proq imkon yaratsangiz telefondan foydalanish va nazorat qilsa maqsadga muvofiq bo'ladi. Shuni hozirdan aytmoqchimanki, yoshlarimiz taqlidchan, biz xohlaymizmi, xohlamaymizmi, lekin esimizdan chiqarmaylik. Internet, Telegram, mana domla bu kishi huquqshunosimiz aytgandek, smartfondan foydalanishning me'yorini bilsak maqsadga muvofiq. Me'yor borasida bizga ham bir ismimiz yetib kelibdi. Bundan 3 yil avval telefonga juda qattiq bog'lanib qolgan edim, doimiy boshim og'rir edi. Shundan so'ng butunlay 2 yil tutmadim, ishoning maza qildim. Odamlarni kuzatib kuladigan bo'lib qoldim. Hozirda me'yorni saqlab ishlatayapman deb ismimiz yo'llanib. Yana bir kuzatuvchimiz yozmoqdalar. Assalomu alaykum. Maktabda faqat oddiy telefon ishlatishga ruxsat berish kerak. Buni ovozga qo'yish shart emas, umumiy qonunga kiritish kerak deb Davlatbek o'zlarining shaxsiy fikrlarini va takliflarini bildirib o'tdilar. Va yana bir ismimiz bor. Assalomu alaykum. Men informatika fanidan dars beraman. Har bir dars boshlanishidan oldin o'quvchilardan telefonlarni olaman. Dars oxirida qaytarib beraman deb. Bu qanchalik to'g'ri deya savol bilan Ulug'bek Begmatov bizga ismimiz taqdim etgan. Yana bir narsani ta'kidlab o'tmoqchi edim. Aynan ushbu mavzuga murojaat qilib yotganimizda xorij tajribasini ham o'rgandik. Undagi ma'lumotlarni Boburxo'ja o'qib eshittirsangiz. Demak, Bangladeshdagi maktab va kollej o'qituvchi va o'quvchilarning mobil telefondan foydalanishi taqiqlanar ekan. Avstraliya, Fransiya, Ispaniya va Chexiya davlatlari tomonidan ham bolalar uchun mobil telefondan foydalanishda cheklovlar qo'yilgan ekan. Belgiya va Britaniyada bu borada taqiqlash masalasi har bir maktabning kuzatuv va vasiylik kengashlari qarori asosida qabul qilinadi. Xitoy Xalq Respublikasida ota-onaning yozma roziligisiz o'quvchilarning maktabga telefon olib kirishlari taqiqlanadi. Ta'lim olish jarayoniga salbiy ta'siri bois Janubiy Koreya maktablarida ham mobil aloqa vositalaridan foydalanish qat'iyan man etilar ekan. Marhamat, xayrli sopa. Salom bora, assalomu alaykum. Demak, bugun studiyada bildirilgan fikrlarni barchasini qo'llab-quvvatlagan holda ham qaysidir ma'noda ekspert sifatida, ham ota-ona pozitsiyasidan o'zimni fikrlarim shakllandi. Hozir ruxsat bersangiz, mana biz bolalarni, maktab o'quvchilarini telefondan foydalanish masalasi maktab paytida albatta o'qituvchilari tomonidan qat'iy tartibga olingan. Bolalarimiz misol uchun maktab paytida biz hattoki zarurat yuzasidan telefon qilsak ham ko'tarmaydi. U tanaffusga chiqqandan keyin yoki darsdan tashqari paytda telefon qilib, unda ham bizni ozgina qo'yib qo'yadi. Oyi, darsim paytida telefon qildingiz, ustozimiz bizga ruxsat bermaydi deb o'zi xijolatni bu narsani his etadi. Demak, bunda hozirgi paytda bu narsani juda ham yaxshi tushunib aylab yetdik. O'quv jarayoniga bu xalaqit beradi. Maktab paytida, lekin hozir biz bilamizki, o'sha raqamli iqtisodiyot O'zbekistonda o'sha raqamlashtirish jarayoni nuqtai nazaridan maktab ta'lim sistemasi ham, oliy ta'lim sistemasi ham barchasi elektronlashtirilgan. Platformada maktab o'quvchilari ham o'sha kundalik.com, e-maktab,
o'sha platformada kundalik baholarini ota-ona ham kuzatib borish kerak, bolani o'zi ham o'sha o'zlashtirish jarayonini o'zi ham kuzatib borish kerak. Keyin mana ustozlarimiz bu yerda studiyadagilar shu narsani ta'kidlab o'tdiki, bitta bolani deyarli har bitta fanidan alohida Telegram guruhlari bor. Ustozlari yaxshi jiddiy shug'ullanadi. Ham maktabda topshiriq, ham uyga vazifa nuqtai nazaridan ham beriladi. Endi tasavvur qilingki, oilada 3ta farzand bo'ladigan bo'lsa, misol uchun o'zimni misolimda 7ta 8ta Telegram guruhda bir paytni o'zida kechki paytda ularni nazoratini olib borishim kerak. Bolani o'zida ham mas'uliyat shakllanishi uchun biz xohlaymizmi yo'qmi, hozirgi kunda smartfon bu zaruratga aylandi. Bolani o'zi ham kuzatib borish kerak, o'zlashtirish jarayonini, o'quv mashg'ulotlarini ham kuzatib borish kerak, ertangi kunga beriladigan topshiriqlarni ham kuzatib borish kerak. Bundan tashqari qo'shimcha topshiriqlar nuqtai nazaridan biz bilamizki, mana inson kapitalini rivojlantirish nuqtai nazaridan o'sha PISA testlari bor, maktab ta'limiga kiritilayotgan yangiliklar bor. Bularni barchasi elektron platformada ssilkalar orqali amalga oshiriladi. Demak, bizda bitta masala qolyapti. Smartfon bugungi kunda undan foydalanish bu zarurat. Zarurat zamonni talabi. Faqatgina mana ustozlar aytib o'tganlaridek, buni oilada me'yorini vaqt nuqtai nazaridan ota-ona biz qattiq nazoratga olmasak, bu narsa hozirgi paytda ham bolalarimizni me'yoridan ortib ketishi, ham bolalarimizni sog'lig'iga zarar ko'rsatishni boshlagan. Eng birinchi navbatda haqiqatda ham o'sha ko'rish qobiliyatini keskin tushib ketish holatlari ko'p kuzatiladigan holatlar bo'lib qolgan. Lekin biz hozirgi shu taraqqiyot nuqtai nazaridan o'zim ham ona sifatida, o'sha 3ta farzandni tarbiyalayotgan ona sifatida, o'sha smartfonlarsiz hozirgi paytda o'quv jarayonini, ularni ta'limida ulgurishini tasavvur eta olmayman. Xuddi sizga o'xshagan bir onadan SMS yetib kelgan. Assalomu alaykum, hozirgi yoshlar vaqtini otishma o'yinlar egallagan, shu o'yinlarni blok qilish kerak deyaptilar. Siz ham farzandlaringizni smartfonlarda mavjud bo'lgan o'yinlarni nazorat qilasizmi? Uni farzandlarimni telefonini o'sha akkauntlar nuqtai nazaridan o'zimni akkauntim orqali rasmiylashtiriladi. Endi o'zi buni o'zini funksiyalari, ularni har bitta darsidan tashqari kiriyotgan har bitta endi приложение deymiz. Приложениясы haqida har bitta saytga kirganligi to'g'risidagi SMS xabar o'zimni telefonimga kelib tushadi. Kelib tushgan paytda darhol o'sha farzandimga murojaat qilaman. Qaysi dars kiraysiz ortiqcha приложениеga, mana shunga kirding, nega kirding, nima uchun bu narsani qachon qilding deb. Ya'ni ota-onalik nazorati degan o'zini maxsus funksiyasi bor, roditelskiy kontrol. Bu narsaga agar biz shu narsa orqali bolamizni telefonini ulab bersak, biz hattoki masofada turib ham farzandimiz biz yo'q paytimizda nima bilan shug'ullanyapti telefonda, o'shani nazorat qilish imkoniyati bo'ladi. Demak, ota-ona xohlasa nazorat qila oladi farzandining telefonini. Yoshi nuqtai nazaridan ruxsat etilmagan saytlarga kirish holatlari bo'ladigan bo'lsa, ota-ona darhol bu narsadan xabar topadi. Ota-onalarda ham bu masalada o'sha raqamli anaqalardan smartfonlarni maksimal darajada bilishdan farzandini bilish manfaati uchun foydalana olish ko'nikmalarini rivojlantirishimiz kerak bo'lyapti hozir. Marhabat Rustam aka. Assalomu alaykum, men Rustam Nishonov, Toshkent tibbiyot texnikumi asoschisiman. Bu yerda aynan shu yoshlar bilan ishlaydigan tajribamizdan kelib chiqib aytaman. Yuqorida bu opani aytgan masalalarda ayrim joylarga qo'shilmaslik holati bor. Maktab o'quvchilariga o'zi haddan tashqari ko'p yumshoq ko'ngillik qilib yuboryapmiz. O'zi aslida vaqt keldi. Yuqorida aytilganidek, o'zi smartfonni davlat miqyosida taqiqlab, mayli o'sha knopkali ekran oddiy telefonda foydalanishga ruxsat berish mumkindir. Buni qattiqqo'llik bilan qilinmasa, yumshoq ko'ngillik oshib ketdi. Ikkinchi masala, bolaning bo'sh vaqti dushmanning ish vaqti degan naql bor-da. Bu yerda hozirgi kunda bitta statistika bor. Hozirgi pandemiyadan keyin O'zbekiston sharoitida o'sha smartfonlardan foydalanish soati 6 soatdan 8 soatgacha tashkil etyapti. Yuqori singlim salim kamroq foydalanar ekan, 4-5 soat dedi. O'zi minimumi o'rtacha 6-8 soatga yetdi. Kimlardir 10 soat. Maktabda 4-5 soat bo'lsa, 7-8 soat uxlasa 12 soati bo'sh vaqt qolyapti deyarli. Ota-ona 10-15% ota-ona nazorat qilyapti, 70-80% ko'bi nazorat ham qilmayapti farzandini. Eng katta muammo mana shu yerda. Shuning uchun mana oilaviy tajribamizdan qanday yechganmiz buni? Bitta qiz
kızımızda mesela o'sha knopkali telefon bittasida o'sha telefon orqali xabardor olib turish imkoniyati bor va uyda o'sha Telegram kanal o'sha dasturlar uchun alohida planshet olib berilgan. O'shandan foydalanadi u nazoratda. Shuning uchun aytmoqchimizki, hattoki o'quvchilarda o'sha qo'lidagi smartfon telefoniga bemalol knopkali telefondan tashqari bitta netbook yoki kichik telefon kompyuterlar ham beriladi va uni nazoratga olsa bo'ladi. Bu eng oson yechimi. Endi talabalarga u boshqa masala, lekin o'quvchilarda o'zi davlat miqyosida bu smartfonlarni taqiqlash vaqti keldi o'zi. Buni ortiqcha kutish shart emas. Marhamat, abzor. Qo'shimcha qilmoqchiman, Komolxon. Aynan o'quvchilar orasida shu smartfonlar uchun salbiy tomonini men tushuntirmoqchiman. Shu nisbatda. Salbiy tomonlari shuki, o'sha boyiga aytilgandek, har bir smartfon o'quvchini chalg'itadi miyasi. Va o'tda olayotgan bilimiga ta'sir qiladi. Bekorga mana katta tashkilotlar, huquqni muhofaza qiluvchi organlar, prokuratura, sudlar misol uchun ko'p joylarda nima uchun o'zini xodimlaridan ham olib qo'yibdi telefonni? Savol, nimaga? Foydali ish koeffitsientini tushirmaslik uchun. O'sha ishxonada ish ketishi uchun, chalg'amaslik uchun, ishini qilish uchun mana ertalab 9 da ishga keladi, o'sha xodimlar telefonni topshiradi, kechqurun chiqib ketayotgan telefonni olib ketadi. Avvalambor o'quvchilarning miyasini ichidagi shu chalg'itmaslik uchun smartfon bo'lish kerak emas. Bu bir. Ikkinchidan hozirda ko'p shunaqa holatlar uchrayapti. Qimmat-qimmat telefonlarni olib berishdi ota-onalar smartfonlarni. Smartfonlarni olib bergandan keyin o'tda ko'chada o'sha telefon urib telefon olib qo'yish jinoyatlari sodir etilyapti. Bunaqa holatlar ham juda ko'p. Undan tashqari eng ayanchli bir nuqtani gapiraman. Endi men o'zim huquqshunos advokat bo'lgan bunaqa ishlar ko'p keladi. Shunaqa bir misol keltiraman. Bir ota-ona keldi. 17 yashar o'g'li taqiqlangan saytga kirib ketgan diniy saytga. Uni kirib uni boshqa yoqqa o'tkazdi. Shuning orqasidan jinoyat javobgarlikka tortilib, og'ir ahvolga tushib qolgan. Men ota-onadan so'rayapman. Telefonni olib berganmisizlar o'zingizlar? Ha, olib berganmiz. Nazorat qilmaganmisizlar? Yo, nazorat qilmadik. Mana ahvol. Nazorat qilmaganligini ayanchli ahvoli shunga olib keldi. Keyin men u ota-onasiga, ota-onasi menga aytdiki, arzimagan narsa uchun shunaqa bo'ladimi? Shunaqa javobgarlikmi? Mana ko'rdingizmi? Yana bir marta ayb sizlarda. Arzimagan narsa bo'ldi bu narsa. Yo'q, o'zligisi shu narsa haqida ma'lumotga ega emas. Ota-onalar qaysi bir Telegram grup taqiqlanganligi, o'sha shaxslar taqiqlangan shaxslar qonun tomonlamidan mana berilib turibdi, etilib turibdi, ommaviy axborot vositalarida, gazetalarda, ijtimoiy tarmoqlarda ogohlantirishyapti. Bu taqiqlangan, bu taqiqlangan. Shuni agar ota-ona o'zi bilmagandan keyin nimani so'raydi bolasidan? O'zi bilmaydi-ku. O'zi tushunmaydi, o'sha oqibatni bilmaydi. Nimaga olib kelishini, o'sha oqibatlarni bilmaydi. Shuning uchun shu ko'rsatuvni orqasidan shu murojaatim bor. Hurmatli ota-onalar, farzandingizga avvalambor qimmat smartfon olib berayotganingizda, uni sinfida o'qiydigan boshqa bir bechora bo'lishi mumkin, boshqa mashin ichida, bolalarning ichida nizoni olib kelishiga shu sabab bo'ladi. Tabaqalanish xolos. Tabaqalanish paydo bo'ladi. Bu birinchi sababi. Ikkinchi sababi, ko'chada tinch yurishini xohlasanglar, o'quvchi, babroq o'quvchi, qimmat narsa olib bermanglar. Qimmat narsani xaridori ko'p bo'ladi, o'g'rilar ko'p bo'ladi, boshqa bo'ladi, boshiga kulfat tushadi. Shu narsadan ehtiyot. Va uchinchisi xavfsizlik masalasi. Smartfon olib berganingizdan keyin olib berdinglarmi? Uyda nazorat qilinglar. Har bitta qaysi guruhda kim bilan gaplashyapti? Kim bilan muloqot qilyapti? Qatga kiryapti? Shu narsani albatta nazorat qilinglar. Chunki shunaqa narsa bo'lib qolganki, hozir gapirsam o'zingizlarga kulgili tuyuladi. Hattoki hojatxonaga kirib ketganda telefon olib kirib ketadi. O'tiradi o'sha 2 soatlab keyin. Hatto boshqalar kutib qoladi. Bu aytmoqchimanki, hojatxona smartfon ko'radigan joy emas. Birinchidan. Ikkinchidan smartfondan mana yana bir marta aytishga majburman. Mana shu qizni ota-onasi shunaqa tarbiya bergan, mana olib bergan. Gap bitta, qaysi bir ota-ona o'zini farzandini yaxshi ko'rsa, menda endi 4 ta farzand gapirmasam bo'lmaydi. Yaxshi ko'rgan ota-ona o'zini farzandiga knopkali telefon olib beradi. O'sha men aytgan xavfsizligini o'ylab, boshqasini o'ylab, ertaga salbiy tomonlarni oldini olish uchun. Shuning uchun hurmatli ota-onalar, ko'zingizni ochinglar. Avvalambor o'zingizlar, o'sha o'zingizlar ham smartfondan foydalanish etikasi bormi, boshqasi o'rganinglar va har bitta kirayotgan ma'lumotingizlar qonuniymi, noqonuniymi, shunga ham e'tibor beringlar. Demak, ota-onalarning ham aynan telefon, internet borasidagi savodxonligini oshirishimiz lozim. Hozir esa bizda qisqa reklama.
Siz nima deysiz tok shousi davom etadi va bizning bugungi mavzuyimiz o'quvchiga telefon nima uchun kerak va biz fikr va mulohazalarni eshitishda davom etamiz. Marhamat Shohsona opa, sizning fikringiz bu mavzuda. Assalomu alaykum. O'zbekiston Milliy universitetidan Sakatova Shohsona. O'quvchiga telefon kerakmi mavzusida juda ham ko'pchilik fikrlarini eshitib o'tdik. Uni zararlari hammamizga ma'lum. Zararlari tushunarli, lekin uni foydali tomonlari ham bor. Telefondan, smartfondan foydali jihatlaridan foydalana olishni bolaga biz o'rgata olishimiz kerak. Bolada tug'ilayotgan har bitta muammoni asosiy sababida albatta uni tarbiyasi bilan shug'ullanayotgan ota-ona yoki katta inson turadi-da. Dilfuza opani gaplariga men qo'shilgan holatda ota-onalarga telefondan, smartfondan foydalanish madaniyatini avvalambor o'rgatish kerak. Ota-onalarni o'zini nazoratga olish kerak. O'shanda keyin ota-onalar bolasiga o'rgata oladi. Endi bolada maktab vaqtida, dars vaqtida telefondan foydalanish haqida gapirilganda, bola telefondan foydalanmaydi, lekin uni yonida telefon bor. Foydalanmaydi dars paytida. Lekin bolani butun xayoli telefonda bo'ladi. Psixolog sifatida men aytishim mumkinki, o'quvchi hali o'ziga tanqidiy munosabatda bo'la oladigan, o'zini o'zi tarbiyalay oladigan yoshda bo'lmaydi. Shuning uchun u faqat majburiyat yuzasidan telefonini olib qaramasligi mumkin, lekin butun fikr xayoli shu smartfonda bo'ladi. Agar haqiqatda bular aytganlaridek davlat miqyosida shu narsa knopkaliga o'tkazilsa, hamma o'rtoqlari shunaqa telefon tutib kelsa, bolaga bu narsani ko'tarish oson. Lekin hamma o'rtoqlari smartfondayu bitta o'zi knopkali telefon tutib kelsa, bolaga og'ir botadi bu ham. Keyin yana bitta tomoni bor. Hozirgi zamonda bolalarni ko'chada o'ynaydigan o'yinlari yo'q bo'lib ketgan, faqat telefonda o'ynashyapti. O'yin telefonda. Bola uchun qanaqadir o'yin ham bo'lish kerak-ku. Albatta o'ynashga ruxsat ham berish kerak qanchadir muddat. Keyin o'yinni miqdori oshib ketsa, har bitta urvinda yutganda bolada organizmda dopamin ishlab chiqariladi va u o'zidan o'zi qoniqish hosil bo'ladi. Telefondagi o'yindan u qoniqyaptimi o'zini qobiliyatlaridan? Bu yerdagi o'zini o'zi rivojlantirish nimasi bilan qiziqmaydi keyin. O'zini shaxsini ustida, o'zini o'quv qobiliyatlarini ustida ishlash xohlamay qoladi keyin. Yana bu salbiy tomoni. Salbiy tomon. Yo'q, me'yordan oshib ketsa demoqchiman. Ota-ona bolaga o'rgatish kerak. Keyin yana bitta narsa, kechqurun uxlash paytida telefon o'ynab yotganda o'zi insonning ko'zi qorong'ida ko'z qorachig'i kattalashadi, yorug'ida kichkinalashadi. Kechqurun qorong'i joyda yorug narsaga qarab turibdi. Qorachiq kattalashishni ham bilmaydi, kichkinalashishni ham bilmaydi. Shunda zreniya bilan muammolar yuzaga keladi. Mani fikrlarim shundan iborat. Bolaga faqat me'yor o'rgatishimiz kerak xolos. Bola demak, maktab o'quvchisi uchun telefon kerak deb hisoblaysiz. Me'yorni saqlagan holda. Bola telefonga xizmat qilish kerak emas, telefon bola uchun xizmat qilish kerak deb o'ylayman. Rahmat, bizga bir SMS xabarnomasi yetib keldi. O'g'lim 12 yoshda ingliz tili to'garagiga qatnashishni boshladi. O'qituvchisi unga zamonaviy smartfonda darsga kelishini ta'kidlabdi, bo'lmasa darsni o'zlashtira olmasligini aytibdi. Shu qanchalik to'g'ri deya yurtdoshimiz savol beryaptilar. O'qituvchining o'zi zamonaviy smartfondan foydalanish zarurligini o'quvchiga ta'kidlamoqda. Bu qanchalik to'g'ri? Bir og'iz gapirsam. Do'stlar, aynan shunga munosabat. Hurmatli ota-onalar, bugun texnikasiz biz hayotimizni tasavvur qila olmaymiz. Lekin ustoz telefonni taklif qilib, boshqa ilmiy salohiyatni to'xtatib qo'ysa agar, bunda talaba orasidagi ilmiy salohiyat ancha pasayadi. Bir misol keltirmoqchiman. Yaqinda internetda o'qib qoldim. 81 mamlakat orasida 15 yoshli bolalarni tahlil qilibdilar. Matematika fandan, aniq fanlardan va tabiiy fanlardan. Shu nuqtai nazardan qaraganda O'zbekiston eng oxiridan 2-chi o'rinda bo'pti. Bu 81 davlat orasida 80-chi o'rindaymiz. Hatto Qozog'iston bizga aytayaptiki, nima bo'ldi ekan? Ulug' allomalar yurti Al-Xorazmiylar, Beruniylar avlodi nimaga bunchalik bilim saviya pasayib ketdi ekan degan fikr paydo bo'layapti-da. Demoqchimanki, mana bu yerda o'tirgan yoshlarimiz eng aqlli, eng o'zini nazorat qila oladiganlar. Lekin bularning atrofidagi hammasi ham shunday emas.
Şu noktayı nazardan aytmoqchiman ki, biz telefondan faydalanamız, juda yaxshi. Lekin hayotimizda telefonga bag'ishlamasligimiz kerak. Ota-onalarga tavsiyam, nazorat qiling va uni o'qituvchilarga ham aytadigan gapim shundan iborat. Men hayotimda 20 yilni maktabda o'tkazgan bo'lsam, 53 yildan buyon pedagogik faoliyat bilan shug'ullanaman. Shundan 30 yil oliygohda 20 yil men maktabda ishlaganman. Demoqchimanki, bolalarimiz bizdan go'y vaqt ancha oldinda. Bilmi jihatdan bo'lishi mümkün. Bularda avlodi shu yoshdagi bolalar allaqachon dünyanın Oxford, Cambridge universitetlarini zabt qilyapti. Bizning yoshlarimiz orasida ham shundaylari bor. Bundan biz faxrlanamiz. Mana bu yerda o'tirgan yoshlardan ham faxrlanamiz. Bu yil yoshlar yili. Shunday ekan, ana shu yoshlarimizda hammasi bir xil emasligini esimizdan chiqarmaylik. Mana hozir SMS keldi deb aytayaptilar boshlovchimiz. Informatika o'qituvchisi telefonlarni yig'ishtirib olib, darsini tushuntirib, keyin yana telefonni qaytarib beryapti. Bu to'g'ri usul deb hisoblaysizmi? O'qituvchining asosiy burchi bevosita ilmiy ma'lumotlarni mukammal yetkaza olishi va talabani diqqatini o'ziga jalb qila olishi. Shundagina ilmiy imkoniyat yuqori darajada bo'ladi. Agar talabaga telefonni berib, mana o'zlaring boshqaringlar, o'zlaring qaranglar deydigan bo'lsa, o'qituvchi ikkinchi darajali. U keraksiz bir vosita yoki bir nazoratchi sifatida aylanib qoladi. Demoqchimanki, mening taklifim, demak, telefonda internet bor, Telegram bormi? Mana huquqshunosimiz juda ajoyib aytdilar. U turli tomonlarga og'ib ketishi mumkin. Mana buni nazorat qilish birinchi ota-onaning burchi. Shunday ekan, ta'lim sistemasida maktabgacha mayli olib kelsin, o'qituvchi yig'ishtirib olsin, dars tugagandan keyin yana qo'llariga qaytarib bersin, maqsadga muvofiq. Yana bir axloq, odob nuqtai nazaridan aytmoqchiman. Rahmat. Bitorada yuribmiz. Talaba o'tiribdi, telefondan boshqa narsaga qaramaydi. Homilador ayol turibdi, keksa yoshdagi odam turibdi, hatto og'ir invalid turibdi. Ishi yo'q. Telefondan boshqa narsaga qaramaydi. Telefon bilan ovora, rahmat. Endi zinadan chiqib boryapmiz. Qo'lida telefon, qancha odam kelyapti? Qancha odam ketyapti? Uning uchun ikkinchi darajali. Birodar, telefondan foydalanish madaniyati bor. Marhamat, bir chekkaga chiqing, bemalol fikrlaringizni bayon qiling, yana cho'ntagingizga, sumkangizga soling, ketavering. Keling, yoshlarimizdan so'raylik. Ularda ham shunday holatlar kuzatiladi, telefonga berilib ketib. Marhamat. Telefon bilan shunday ovora bo'lib turib, atrofingizdagi voqea hodisalarga bir befarqlik qilgan holatlaringiz bo'lganmi? Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Niso Qulova Sevinch, talabaman. Bu aytgan fikrlari tepadagi aytilgan fikrlar to'g'ri. Ko'p holatlarda metrolarda bo'ladi. Yoshi ulug' otaxon, onaxonlar o'tirgan vaqtlarida ko'pincha talabalar yoki yosh onalar, yosh qizlar yoki o'g'il bolalar telefon ko'rish natijasida yosh ulug' otaxonlar tikka turgan holatda qolib ketishlari ham mumkin. Qachonginaki telefon ko'rma, yosh ulug' otaxon keldi, joy ber deb turtib yoki imo ishora qilingandagina o'rnidan turib joy bermasa, faqatgina telefonga qaragan holatda o'zi fikrini ishlatib bir turib joy berish bugun bo'lmagan. Qaratilmagan, ha. O'quvchiga telefon nima uchun kerak mavzusida bo'ladigan bo'lsa, o'quvchiga telefon kerak emas, kerak. Ma'lum bir miqdorda faqat ota-ona nazorat qilgan holatdagina ishlatilish kerak. Chunki talabalar hozirgi vaqtda onlayn test topshirib, turli xil 4-ta 5-ta davlatlarga ham ya'ni 4-ta 5-ta davlatlarda talaba bo'lish baxtiga muyassar bo'lishyapti. Qolgan talaba o'quvchilar bo'lsa, dasturlashni o'rganishadi, masalan, kompyuter sohasida telefondan foydalanganlik holatda. Dasturlashda o'sha har xil turli robotlar yaratib mashhur bo'lyapti, grantlar yutib olyapti. Ishlatish kerak emas, ma'lum bir vaqtda, soatda ishlatish kerak deb hisoblayman. Rahmat aytamiz fikrlar uchun. Ayni lahzalarda bizni kuzatayotgan ota-onalardan mavzu borasida juda ham ko'plab fikrlar, SMS'lar taqdim etilmoqda. Yo'llangan SMS'lardan biri Odiljon Obijonovdan yetib kelibdi. Shu ko'rsatuvni ko'rib, o'g'limning planshetini olib qo'yishga qaror qildim. SMS yakunlangan. Hozir esa bizda yana qisqa reklama. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Ismim Diyora, yoshim 15-da, 9-sinf o'quvchisiman. O'zi umuman olganda telefonni yaxshi narsa yoki yomon narsa deb bo'lmaydi. Uni shunchaki narsa sifatida qabul qilish kerak, lekin o'quvchilarning foydalanishiga ko'ra yaxshi foydalansa yaxshi tarafda, yoki yomon foydalansa yomon tarafdan qabul qilinadi. Odamning o'ziga bog'liq. Odamning o'ziga bog'liq. Ingliz tili darsligida
ingliz tilida repetitorga boraman o'zimam. Ingliz tili o'qituvchilarni o'ylaymanki, hech qaysi darsga telefon olib kel majbur demasa kerak. Zamonaviy smartfonda darslarni tayyorlaysan deb unaqa shart qo'yishmaydi, deymi? Yo'q, darsga ders vaqtiga olib kel deyishmasa kerak, chunki lekin ingliz tilida beriladigan uy vazifalar, ingliz tilini o'rganayotgan paytda uyda qiladigan mashqlarimizga ko'ra telefon kerak bo'ladi. Ayniqsa xalqaro sertifikatlari olayotganimizda listening writing degan narsalar bor. O'shanda biz internetdan foydalanamiz. Eshitadigan narsalari Telegram orqali yoki boshqa saytlar orqali eshitamiz. O'shaning uchun ingliz tilida ders paytida telefon majburiy emas, lekin uy vazifalarimizga kerak bo'ladi. Rahmat aytamiz. Aynan lahzalarda Komola bizni kuzatayotgan yurtdoshlarimizdan juda ham ko'plab SMS'lar yo'llangan va shu SMS'lar orasida bitta SMS'ni o'qib eshittiraman. Assalomu alaykum, men Qirg'izistondan bo'laman. Tepada aytib o'tdingiz, kech bo'lganda ko'p odamlar telefon ko'rishadi. Shuni shaxsiy ko'zoynakda ham ko'rishning imkoni bormi? Ko'z nuriga zarari yo'qmi degan savol bilan murojaat etgan ekanlar. Demak, yana ham telefonni ko'p foydalanish choralarini qidirishmoqda. Va hozir Nozim opa sizga murojaat qilmoqchiman. Marhamat. Assalomu alaykum. Men 87-maktabdan. Men bir tashqaridan bir ona fikrini eshitib qoldim. Ular shunday aytdilarki, farzandim telefonda berilayotgan har xil bir yoqimsiz o'yinlarni, xunuk bir o'quvchilarni, bolalarni bir yovuzlikka chorlaydigan o'yinlarni o'ynashga qarshi u xohlamaydi o'z aslida. Keyin shu o'yinlarni o'ynamasiz, juda ham to'g'ri aytasiz, ona o'ynamayman, bu hech qanaqangi foydasi yo'q, faqatgina vaqtimga yutqizishimga sabab bo'lyapti deb tushunadi farzandim. Lekin agarda men shu o'yinni o'ynamasam, maktabdagi do'stlarim, sinfdoshlarim orasida ular shu o'yinni o'ynashadi. Agarda men shu o'yinni o'ynab yaxshilab mana shu haqida xabardor bo'lmasam, ular bilan bo'ladigan muloqot suhbatda men doirada tashqarida bo'lib qolaman, ajralib qolaman. Shuning uchun men shu o'yinni sal o'yini, men ham sal shuni ichiga kiray, shu narsa haqida keyin men ular bilan bemalol suhbat qilib, ular bilan aloqani yaxshi o'rnata olaman degan. Demak, ota farzandini shu o'ksimaslik uchun ruxsat beradi. Yo'q, shu endi shuni aytibdi. Shunaqa holatlarda qanaqa yo'l tutish mumkin degan anaqada ham bo'lib qolishadi. Marhamat, qanday yo'l tutish mumkin? Juda dolzarb narsa eslatdingiz. Hozir tarafsizda ustoz bilan gaplashib o'tirganda, bu telefondan tinimsiz foydalanish odam yovvoyi qilib qo'yapti desa, tushunarliroq bo'ladi. Ya'ni ijtimoiylashuvdan uzoqlashtirib qo'yapti. Bu yerda endi o'sha ijtimoiylashuvga yaqinlashish uchun o'sha o'yinni o'rganyapti. Hozir hattoki mana yuqorida aytildi, o'yinlar yo'q bo'lib ketdi emas, o'yinlar bor. O'sha uy ko'chaga chiqib o'ynaydigan bolalar telefondan ortib chiqa olmayapti. Bu o'sha bolalarni umuman keyinchalik esa suitsizga moyil bo'lib qolishiga, umuman jamiyatdan uzilib qolishiga, o'zi bilan o'zi bo'lib jamiyatdan uzilib qolishiga sabab bo'lishi mumkin-da. Bu juda yomon oqibatlarga olishi mumkin. Shuning uchun bu o'ylab o'tirmasdan o'sha o'quvchilarga smartfonlarni taqiqlash kerak. Eng asosiy yechimlardan bittasi. Telefondan noto'g'ri foydalanilganda qanday jazolar bor? Abjabor aka, marhamat, vaqtimiz juda ham oz qolmoqda. Men bir narsani ota-onalarga aytmoqchiman. Har doim bizi farzandlarimizni tekshiramiz. Ichadimi, chakadimi, bu xud qanaqa, o'rtoqlar qanaqa. Eng katta dushmanimiz uyimizda yotibdi. Mana mana shu smartfon bo'ladi. Mana mana shu telefon eng yomon muhit bo'ladi, hurmatli ota-onalar. Agar nazorat qilmasanglar, shart emas ko'chada yomonlar bilan o'rtoq bo'lish. Bu birinchidan. Ikkinchidan hozir siz savolingizga men javob bermoqchiman. Haqiqatan ham agar 18 yoshga voyaga yetmagan farzand shu taqiqlangan ma'ruza yoki taqiqlangan saytga kirsa, diniy ekstremistik asosiy gapiradigan bo'lsak, avvalambor 18 yoshmaga to'lmagan bo'lsa, ma'muriy javobgarlikka tortiladi birinchisida va ota-onasi ham javobgar bo'ladi, ma'muriy tartibda jarimasi bor. Agar 1 yil ichida yana bir marta shunaqa sodir etsa, jinoiy javobgarlikka tortiladi. Yoshi voyaga yetmagan bo'lsa ham, Zangiota tumanida yoshi voyaga yetmaganlar jazoni ijro etish muassasasi bor, o'sha yerga joylashadi. Undan tashqari 18 yoshga to'lgandan keyin kattalar o'tiradigan jazoni ijro etish muassasasiga o'tkaziladi. Men aytmoqchi bo'lganim, ota-onalarni ko'pi, bolalarni ko'pi biz bilmadik bu narsani. Bu noqonuniylik. Men aytmoqchimanki, qonunda qonunni bilmaslik javobgarlikdan ozod qilmaydi. O'shaning uchun hurmatli ota-onalar, aynan o'zingizlar ham o'zingiz uchun o'qib olinglar, kirib olinglar, bilib olinglar. Qaysi bir taqiqlangan, qaysi bir taqiqlanmagan va telefonni nazoratini olib, farzandingizga katta bo'lishiga yaxshi muhit shakllantirib beringlar. Rahmat. Marhamat, Nigora opa, eshitamiz, vaqtimiz oz. O'zim fikrimni bildirmoqchi edim. Men bu yil 5-chi sinflarga rahbar bo'ldim. Shu yil boshidan o'sha telefon olib kelayotgan o'quvchilarni telefonini
ota-onani nazorat qilish uchun telefon beradi. Telefonlarini o'zim yig'ib olaman. Ketayotganida o'quvchilarga beraman. Shu narsani endi aksariyat hammasida ham telefon yo'q, telefoni bor o'quvchilarimdan olaman. E'tiroz bo'lmayaptimi o'zlardan, ota-onalardan? Ota-onalar ishi bo'lsa o'zimga telefon qilib so'rab surishtirishadi. Shu narsaga bolalarda uje ko'nikma hosil bo'ldi. Mana bugun anaqa kanikuldan keyin birinchi o'quv kuni bo'lganda bolalar o'zi kelib menga ustoz telefonimni olasizmi deyishdi. Men shunda aytdimki, ha, demak bularni aytayotganlaridek ko'niktirsa, o'sha bolada hosil qilsa bo'ladi. O'sha ota-ona ham shu narsaga mas'uliyat. Qo'llab-quvvatlash kerak pedagogni albatta. Shunaqa bo'lishi kerak. Inkor etmaymiz, telefon bu qulaylik, internet esa ma'lumotlar bazasi. Istalgan mavzu haqida unda barcha ma'lumotlar, suratlar, videolarni topsa bo'ladi. Demakki, internetdan o'rganish, bilim olish ham mumkin. Lekin ijtimoiy tarmoqlarning barchasini ham yoshlar, xususan o'quvchilar uchun xavfsiz va ishonchli deb ayta olmaymiz. Shu bois ota-onalardan hushyorlikni va ogohlikni talab etamiz. Tinch yuribdi-ku, shunisiga ham shukr deb xotirjamlikka berilmang. Uning fikrlari bilan qiziqing, rejalari haqida so'rang, telefonini tekshirish yodingizdan ko'tarilmasin. Bu siz nima deysiz tok show edi, ya'ni yangi mavzular muhokamasida ko'rishguncha xayr, omon bo'ling. Hammaga rahmat. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar.